Assalomu alaykum, hurmatli chorva house obunachilari. Birinchi qoringa tuqqan mana. Ikkita sigirimiz baraka bo'ldi. Bugungi sanamiz 17-dekabr haftani shanba kuni 2022-yil. Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatida joylashgan fermamizdan mana reportaj qilamizda sotilgan. Birinchi qoringa, narigisi ikkinchi qoringa. U ham ikkinchisi ikkinchi qoringa. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Buni bolasi g'unajin, nariginiki g'unajin. Eston ikkinchiniki, mana bu qorola, mana birinchiniki. Nech pulga bo'ldi baraka? 49 million baraka. 49 millionga baraka 45 million naqd olib 4 millionniki baxayoliga berishdi. Bemalol ko'rib, yoqib soğuk içlerdi. 40 tane suyu verdi. 20 tane ha? Ha, 40 tane verdi. Ana kurmayı tamamen açtı. Bu kendi gibi Xudo xolosa bu ikinci, bunu üçüncü qoringa zor yoylu ketadigan joylardan. Ochiq ko'ringlar sekin. Havas qilganlarning xonadonida shu narsalarga to'lib tursin. Ertaga shularni video obzorini chiqarib beramiz. Qora shahzodalar tayyor yetilib turibdi. Mana birinchi qora. Mana yana. Yapaloqni ko'ringlar. 20 litr sutga baxayoga Xudo xolasa Alloh nasib qilsa beradi. 49 million baraka bo'ldi. 4 millioni 10 kun ichida beriladigan bo'ldi. Mana navbatdagi sigirimiz. Xudo xolasa o'z egasi ortamiz, bu ikkinchi qorin. Suti ko'p, o'zi ozg'a oriq molla bo'ladi. Kevrasizlar Xudo xolasa yana ichkarida yengidan yengilari bor. Ichkaringiz sog'ilgan bo'lsa. Sog'ilgan, ha? Nima asro? Mana sotiladiganlar. Mana bu tuqqan, mana suskalar. Ko'ringlar, ostini ham boshqa chiqadi. Hamma sotiladi. Xudo xolasa ertaga video obzorini chiqaramiz. Ertaga yana yangi mollar keladi. Kutib qolasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisasiyani bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, muzozkasi zo'r ekanligi. Qanday kattalarim. Jonivor. Bizdan uyit qotdi,